Сегодня наш день, дельник, дельник, понедельник. Oxirgi o'tkaladi, domla. Islomxon ham chaqirib kelgan. Xo'p. Tualetdan ham kelma, fondga ham pul berma. Дельный, дельник, понедельник. Ha? Voy, Islom, qayerda yuribsan? Ha, bolalar bilan ko'cha ochib ketaverdim, miya qizdirib. Voy, seni bahona qilib chiqdim man. Nimaga? Kimni darsi u? Ha, Mixail domla darslari. Obbo, ana velida keladigan. Ha, yutchi. Domlani atkani qilmaysanlar. Bir teng ilmaysanlar. Qayerda yuribsan? Jinnixon konturda yurgan ekanlar. E, ana yerda turgandim, ko'rmay. O, yaqinda maktab bitirasanlar, глаза ni откройте, глаза ni. Eli zo'r bo'lasan u maktabga. Hidini sog'inasanlar. Bor, o'tir, bu yerda yoqib qo'yganman. Yotish ket yo o'tir. Issiqqina o'tir undan ko'ra. Noqma, domla. Domlalar ham hukumatda ishlab turadi. Yaxshi. Будь со мной мастером, счастливым гангстером. Просто не будь со мной или не будь со мной. Oy, Master Pushkin eshitgani bormi? Я сказал да. Ты сказал. O'tirib turinglar. Красный diplom qilib berasiz. Ha, qilib beramiz. Дельный, дельник, понедельник. Forma qani? Forma qo'yishdi. Voy, kunlasi ketki quriydi. Ikkitalanga bitta kitobmi yana? Ha? Mana shuni dedon sanga pul to'lab o'qisin, mehnat qilsin, buyuk inson bo'lsin deb turib mana shuni berib solib, olib kelish bilmaysanlar. Ikkitalanga bitta ishton, qachon chiqamiz qishdan sollar. Nima qilishsanlar sollar? Maktab bitirasanlar yaqinda, remontga pul bermagansanlar. E, remont? Vinetka demoqchi, vinetka tayyorman. Vinetka tappa tayyor, chiroyli tushganmiz. Tushib bo'lganmiz. Rahmat sizlarga, bolalar. 11 yil o'qitdim man sizlarni. Lekin vinetkani rasmga tushishga arzimaydimmi? Ha, kasal edingiz-ku, domla, nima qiladi u? A, kasal bo'lsa odam ajratish kerakmi? Biz ham tushadi-ku. Bundoq qilib tushib berardim man ham. Hammasi meni o'litdimi o'zi? Voy voy, kitob sayda olsaydim o'zi begapga zo'r qilibsizlar meni. Domla, xafa emasmiz, ish qilib endi. Yo'q, xursand bo'ling, behayot olib kelaysanlar, sug'ilishni. Darsda telefon o'ynab tursam, boshqa shapat berdingiz-ku. Hop. Instagramga olab turuvdim. Premium vinetka chiqib qoldi. Kirsam ishlari zo'r. Keyin bolalarni olib keldim, rasmga tushdi. Be premium vinetkani maktabga borib ham, boshqa lokatsiyalarda ham chiroyli qilib olib berishadi, sifatli qilib. Ha, tenjingiz. Bu ishingizni qilib berish aka, xullas. Sizni eng tevga qo'yib qo'yamiz endi. Yo'q, boshqa tushaman o'zim, bundoq qilib tushib beraman. Oldindan berib, hammasidan berib tushaylik. San sochini parashlat deganman. Mo'ylab qo'yib olsam, muhrini xoli qilib qo'yish qolib qolasan. Sizni yaxshi ko'ramiz, domla. Sen deding, hokimiyatda ishlaydi. O'ylab, Quyosh Boytoyev, domla. O'linglar, bo'shda o'linglar. Domlajon, xafa emasmiz bizdan. Xursand bo'ling, TVga men bundoq tushgan rasmni qo'ysin ha. Birinchiga qo'yib qo'yaylik, man Qo'yib aytaman. beradi. Ertaga maktabga ertaroq keling ha. Bo'ladi. Shumalarni bir unutdi. O'y topolmabdi, dashimga. Mana biz o'yda qilamiz-da. Bozorni zo'rlab qilasizlar. Xotin ham tinch qo'yadi o'shani qulog'imizda. Biringlar. Ertaga ertaroq ha, faqat ha. Kichkina iltimosim bor. Nima iltimos? Bitiruvdi, ertaga mashina minsa bo'ladimi? Mabodo ertaga mashina olasizlar-ku. Bitta duo qilaman. To'rtta bolanglar teshilib, qolgan bobolarga rozi emasman deb duo qilaman. Bir umrdan keyin bo'ladi. Bilmamiz, bilmamiz. Ha, Yaxshi bo'pti. aytib domla. Hop, hop. Ertaga chiqmaydi, Soy un hombre muy honrado que me gusta.